Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Bugungi videomiz xonadonlardan bo'lyapti nasib bo'lsa. Bugun 24-iyun sanasi 2023 yil, biz Qashqadaryo viloyati Kitob tumani Ochamayli qishlog'ida biza. Ilhom akan xonadonlarida biza. Ilhom aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi. Xullas, sotaman deyapsan? Xo'p, birinchi mana shularni ko'rsataylik. Yaxshilab ko'ra olinglar. Telefon raqamlarini ekran pastida qo'yaman. Hozir ma'lumotlari bilan aytib o'tamiz. Nasib bo'lsa 2 ta, 3 ta joydan bo'ladi videomiz. Mana shuni hammasini bitta videoda chiqaramiz, nasib bo'lsa. Kanalimizga yangi mehmon bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yinglar, unutmanglar. Ilhom aka, hukschami bu? Ha, necha oylik bo'ldi? Bu 20 kunlik bo'ldi. 20 kunlik, ha. Nechinchi balasi nasib bo'lsa? Birinchi balasi. Birinchi balasimi? Birinchi tug'ish, ha? Xullas, mana sigirni bo'yi 135 sm keladi. Birinchi qoringa ekan, sutni realni berayotgan sutni. Bu bala qayerga yuradi endi? 8 ta naqda. Balasidan tashqari 8 ta sog'opsizmi? Yo, opishi berish, ha? Birinchi tug'ishi berishini opishi bala manasi ichiga 8 litr sut berayotgan ekan. Endi g'ida 4 tala sog'orasiz-da bo'lmasa, ha? Bir kunga. Balasdan tashqarida endi. Birinchi tug'ishiga. Uni yaxshi ish qilib. Normal ishlayapti. Mana hukscha balasi. Shoxi kuydirilgan desak ham bo'ladi, hamma narsani 100% to'g'ri aytamiz biz. Kuydiribdilar endi hozir nasib bo'lsa. Keyin unisini bir ko'rsataylik, nari burnini ham sotasiz-a? Sotaman deyapsiz-ku. Bu hali uni uchun qochmagan. Qochgan. Qachon? Bir hafta bo'ldi. Bir hafta bo'ldilar. Nasib bo'lsa olgan bo'lsin. Mana. Bir hafta bo'ldi. Buqa qo'ydim deyaptilar. Bo'ylari 130 sm. Hurmatli obunachilar, sal kechib qoldi kun, video ozroq xiraroq chiqotgan bo'lishi mumkin. Aybga buyurmaysizlar. Toza, yaxshi shved. Ilhom aka, narxlarini aytib o'ting buni. Mana shu nech pul deyapsiz buni tanani kelishtirib? 12 million deyapman. Kami bormi? Kelishtirasizmi? Kelishadigan joyi bor. 12 kun bo'lsa. Bucha ona balasiga. Balasi hukscha 20 kunlik bo'libdi. Birinchi tug'ishi 8 litr sut beribdi ekan. Hurmatli obunachilar, 26 million so'm deyaptilar. Ozroqgina kelishadigan joyi bor ekan. Balasini o'zi mana 6,5 million hukscha firmaga bo'lsa 6 milliondan kam ketmaydi. Eng kam bu ma'lum deganiga 6 million, bo'lmasa 6 million 300, 6,5 millionlar, 6,5 millionlik buzo. Xullas 26 million deyaptilar, kelishiladigan joyi bor ekan, 8 litr usti bor. Birinchi tug'ishi. Telefon raqamlarini ekran ostida qo'yib o'taman, aloqa chiqaverasizlar kimga ma'qul bo'lsa. Xullas 26 million so'm kelishiladigan joyi bor ekan, ozroqgina bo'lsa ham mana poyalarini ko'rsatib beray. Mana oyoqlarini. Mana sigirni o'zi 135 sm bo'yiga bu. Qashqadaryo viloyati Kitob tumani Ochamayli qishlog'i. Buni ham ana bitta ko'rsatib beray. Bu 12 million so'm deyaptilar. Ha, kelishiladigan joyi bor ekan. Mm-hmm.
Hurmatli obunachilar, bizda navbatdagi manzilimizda bizda bugun 25-iyun sanasi 2023-yil Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumani Chorshanbida bizda Chorshanbini sentriga bizda. Ha, Sarvar aka assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sarvar akamizni xonadonlarida bizda sotilayotgan mollarini ko'rsatib beramiz, ma'lumotlari bilan tafsilotlari bilan hammasini aytib o'tib, narxlari bilan videoda ko'rsatib beraman. Yaxshilab tomosha qilasizlar, nasib bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Bo'lsa boshlaymiz-a, Sarvar aka. Assalomu alaykum, zo'rmisiz? Barakasini bitsin aka. Birinchi qorin tuqqan balasini sotayotgan ekansiz. Qancha bo'ldi tuqqani? Bu hali chillas chiqqan yo'q, hali tug'diradiki bu hali. Ko'payadi yana. Hozir chillas chiqqan yo'q, ha? 20-22 sut beryapti. Bo'ldi, mana shunisini bitta eshib aylantirib ko'rsataylik. Chillasi chiqqan yo'q ekan, hali tuqqaniga balasini sotayotgan ekanlar. Yakka o'zi mana sut beryapti, nasib bo'lsa yana ozroq kutilsa kuyga keladi. Videoga like bosib qo'yamiz obunachilar. Malol kelmasa. Mana sigirni bo'ylari 140 sm keldi hozir. Chista toza qon golishdi mana. Voy, but-butu mol, yusup o'z sog'lom yeb ichadi. Suti nechta beryapti hozir? Asaljon hozir 20-ta, 22-ta beryapti. 20, 22-ta sutga garantiya berasiz. Ha, ha. Agar beriladi bular. Yishlar zo'r. Yozuvsan qani, sal ko'paytiramiz deymi? Ha, 20, 22-ta sut beryapti. Hali birinchi qoringa nasib bo'lsa. Mana bularni qarang. Bo'sh. Yaxshi ekan. 20, 22 litr sut berayotgan ekan birinchi qoringa. Faqat yakka o'zi bu. Hali tishi yorgani yo'q, buzoq hali. Buzoq, ha? Buzoq ochishdan so'zsamiz. Bo'ldi, boylab qo'ying, bunisini ko'rsatamiz hozir. Imkon boricha ko'rsatib beraman, kamchiliklar bo'lsa uzr so'rayman. Bo'ylariga 2 kilogramm bo'lsanglar 140 sm. O'z ko'rinib turibdiki, yorishdi baland narsa bilan. Mana qarayman. Mana joy bodani bunga, hali ancha joy bor mana. Ha, shu narsa tarang bo'lishi kerak-da. Tarang bo'lishi kerak hali. Ha, tushunarli. Sherigini. Buni balasi bor. Hozir ko'rsatamiz. Balasi ham g'unoji. G'unoji, ha? Ha. Bu 6 kun ilgari tug'ilgani uchun meni bir amaki zakasilganiga sotib olgan. Bu nima tug'udi o'zi? G'unoji, bu ham g'unoji. Urg'och, ha. 6 kun ilgari tug'ilgan. Barakasini bersin. Ana buni sherigi. Mana bu sal bo'yi uzunroq. Hozir balandlik qilay ekan uni. Bu ham o'shancha sutga. Ikko bir xil narsa beradi. Bir xil yeyishi ham bir xil. Bolasi ham mana shu. 20, 22 ta sut beray ekan. Bu ham yosh mol mana. Yosh mol. Buni men yosh bachcha olsa ham bo'ladi, bemalol. Yilinlari hammasi ishlaydi, ikkovniki ham. Qopini. Ko'rasiz qopini. Toza molganligi vaqti dahshat. Tayyor zavod. Mana nima deydi? 3ta, 4ta tug'magan, hali bitta ekan. Ana sutimiz hozir 5000 ham. Nasi 5000 ham, ana 5000 ko'tardi. Ana shularni sotib 5000 sotibsa, hali ham arzon berayotgan ekansiz. Yo, mayli, arzon. 6000 sim. Bor ya, baraka deymiz endi. 6200, 6300 gacha topshiribdi fermalar. Mana shu hozir bittasi hozir 40 ming sim bor. Ikkov yesa shu bugun 80 ming pul edi yesa. Yemaydi. Buni balasi bor, endi narxlarini aytib o'tasiz. Mana buni yakka o'zi 20-22 ta sutga. Bunisi bolasi bilan birga bu ham 20-22 ta sut beryapti. Ha. Mana qarang. Minimal hisobda aytibdilar. Olmasam bo'lmaydi. Mana shoxlamaydi, nima qilmaydi mana. Qopirib qo'yasiz.
Usta odaradı ki mana? Çiller geldi mana. Usta odargan paytı ko'p yaxshi ustalar. Bitta yilinlarni ko'rsataylik, yaxshi ekan ishqilib, ha? Kaltagina ham emas. Mana yilinlar yaxshi mana. Hozir sog'lom yib ichishi garantiya, aybi yo'q. Hali idirga qilganmiz bu da. Tepmagan ham ishqilib. Ya, bemal tepsa. U naqa mol bizga bo'lmaydi. Ha, narxlarini aytib o'ting endi aka. Mana buni bebala bu, endi balasini sotganmiz ha. Ochiqni aytgan ma'qul. Buni endi 24 deyamiz. 24 kelish kami bor, ha? Realni oluvchilar bo'lsa, kelishtiramiz. Kelishtirib berasiz. Mana bu bolachasi bilan 27 million. Buni ham yo'l qilib beramiz. Buni ham. Ha, kelish. 27 million bu. Balasi bilan birga, ha. Uzoqdan telefon qilsalar, yana yengillashtiramiz agar dastavqalarni o'ylab telefonlashib gaplashasizlar. Agar musofir degan yigitlar bo'lsa, o'zimizga o'xshagan juda ajoyib kelishtirib beramiz musofir yigitlarga. O'zimiz ham musofirda biz. Agar buni ikkovini bir joyga olsa bir juda ajoyibda. Har kuni 42 litr, 43 litr, 44 litr, 41 litr, 45 litr ichib beradi. Yozdan o'tib agar bir avgustlarga qochishsa ham zo'r ish bo'lar ekan. Salqin payti. Mana shu soat 11 ga sog'ilgani mana shu. Soat 11 ga sog'ilgani. Bu hozir buni balasini ko'rsatib berib, keyingi mollarni hozir ko'rsatamiz. Kasımcan, kuryende şunu bana. Bunu açılarımız gibi kostiğinde bana. Bana. Burası mı? Yok, yakşı molla sıfat. Yok, yani şunu kostiğe var bir. Yakşı. Zor molla. Kostiğim atın. Molla, parat kulatken mollamız. Yoş molla, birinci korun molla. Bula ikkinchi xorni ben bir 35 ta demollar bilan. Nasib bo'lsa 30 ta ham bitsa deng, mana misol bilmadim degan. Hali birinchi xoringa. Men bundan 25 ta olganman o'zim har bir tasdan. Prosta pas qilib aytaman, to'g'risi. Ha. Yem xullas. Tushunarli. Buni bolasini ko'rsatamiz. Hozir keyingi mollarini ko'rsatamiz, buni bolasi bilan hozir birinchi ko'rsatamiz. Mana boyanikini bolasi. Mana Asiljon, mana shoxlar kuydirilgan. Mana hali 23 kunlik bo'ldi. Bunojuncha mana bu ham hali yirinchalari bor shuni ham maydagina bo'lsa. 23 kunlik. 23 kunlik. Shox kuydiribdilar shoxini. Kuydirilgan bemor bexijolat ketaveradi. Emlashlari olingan. Bittaga ham qo'ya olmaymiz, yana sut ham beramiz ertalab kechadi. Asiljon pullarida. Ne sotamız? O yaxşı molla hiç kim sotmaydı. Şunda ya. Yaxşı günümüzə keçsin. Mana bu simental mana. Mana bu. Berkalarni olayım mana. Ko'rdim ha. Ukrayinskiy privizniy ekan. Ukrayin privizniy mana. Ona qondagi ishlab turgan mana. Basimjon, nechinchi balasiga deyapsiz hozir? Ikkinchisiga qo'shdi bu. Ikkinchisiga nasib bo'lsa. 4 oylik garantiya kelib ko'rib, sog'ib, tekshir oladilar. Hozir sut ham beryapti-da? Sut ham beryapti. 15 ta demayman, 12 ta, 13 ta bemor beradi. Beryapti-da, ha. 15 ta bo'lsa o'sha egalariga qadar ekan, inshaalloh kim olsa agar. Ikkinchi bolasiga nasib bo'lsa bug'oz tekshirib ham olasizlar, xohlasanglar aytibdilar. To'r oylik bug'oz ekan, ikkinchi bolasiga nasib bo'lsa. 12 ta, 13 ta. Ha, 12 ta, 13 ta suti bor. Olamiz-da, lekin 12 ta, 13 ta. Tushunarli, ha. Tushunarli. Bo'ladi. Tushunarli. Semental sigir. Ukrayinskiy privizniy. Aytib qo'yay, birkasiga yozilgan. Biz ularni olib chiqamiz, ha? Firmaga o'zini firmaga 50 dollar qo'shtirganman. Kelib bemor tekshirib ko'rsinlar. Qana tekshirib ko'rsinlar, balasi bor. Balasi agar yo'q bo'lsa, 135 lar keladi sigirda bu yer. Ha, 135. Biz ularni hozir ko'rsatamiz. Buni ham narxini aytib o'tamiz video davomida. Mana shu balasi. Hukscha, bu ham hukscha. Chilgan, lekin mana hali ham emadi. Bemor emadi hali. Ana bu kattagun o'zini balasi mana. Mana bunsa. 6 choy nima qiladi?
Hurmatli obunachilar, uchoyam irke, ikkitasi toza sementlar, mana bu birinchisi shved chatish ekan gibrid. Ha, shunday-da. Onasi sementlar, otasi shved ekan. Ha. Hop. Mana bu edi gibrid. Mana bu boyangi sigirni balasi, ha. Endi 6-joyga endi o'tapti. 6-joyga o'tapti, ha. Gibrid. Firma olganman derizmi ikkitasini? Ha, biz olib aytdik. Birinchi tug'ilgani variantda olingan. Mana shu boqqan. Mana birinchi tug'ilgan 25 tug'ilgan mana shu. Shu sigir mana shu uchovini boqqan, ha? Boq katta qildi, ha. Ha, tushunarli. O'zi bilan sutdan chirdan ekildi. Uchoyda o'tdi ekan. Mana o'ttidagi oltilikka ketdi. Bularchi? Yishga qarab turasi. Mana bu to'qol. Zavodskoy. Zavodskoy to'qol. Kuydirilgan, bu kuydirilgan. Ha, hammasi. Ikkitasi kuydirilgan, bitta zavodskoy to'qol. Xullas, shox yo'q, qarochi. Yeyishiga, ichishiga garantiya. Hammasi. Barakasini bersin, kursingiz. Bir-bir odan shirin. Biz ochalar. Buni endi basib Hurmatli obunachilar, mana bu katta konini 13 million deyaptilar, kelishtiriladi. Bu iko 11.5 milliondan deyapsa. 11.5 milliondan. Emlashlar olingan, garantiya. Yaxshigina rasxod qilgan manam deyaptilar. Asaljon biladimi 600 dollardan o'zim olganman. Olgan paytingiz, ha, 600 dollardan. 3.5 oydan beri. Kamiga 9 etib o'ynadi, o'yin bizolar. Ma'lum bo'lsa kelishtiriladi. Kami bu. Sigirda 24 million deyaptilar. 24 million undan o'tib beramiz. Kelishtiriladi. Chi balasi bo'lsa mana ko'radilar. Bemalol allan qanday narsa yo'q. Avvalambor nasib bo'lsa bug'oz. Nasib qudrasi bug'oz. 24 millionsa 12 ta 13 ta suti bor, tur oylik bug'oz. Tur oylik bug'oz, suti ham bor. Ikkinchi qoriga bug'oz. Hurmatli obunachilar, telefon raqamlarini ekran pastida qo'yib o'taman. Aloqaga chiqaverasizlar. Nasib bo'lsa yangi tuqqan payt qancha bergan dedingiz sutini? 24, 23, 25 ta olganman. Mana shu 3 oylik. 20 tadan ziyod bergan ekan. 20 ta 2 marta o'ynab berasiz yo. Ha. Hali ikkinchi qoringa tiniq 25 ta minimalni. Ukraina kiyanki. Berar nasib bo'lsa. Minimal. Bostashgan bo'l, o'rgangan. O'zi nasib bo'lsa, xudo xohlasa, qarang. To'royli bug'oz bo'lsa, nasib bo'lsa, xudo xohlasa sotilsa ko'p emas, 4.5 5 oy kutsa olgan odam. Kishiga tug'ib beradi, nasib bitta buzoqcha tug'ib beradi va 25 litr sut. Sementali qo'ygansiz-a? Garantiya sementali. Ha, sementali qo'ygan. To'qol sementali qo'yganmiz, shoq yo'qligidan. Nasib bo'lsa 5.5 6 oy uzr, 4.5 5 oy sabr qilinsa bitta bola tug'ib beradi. Suti yana ko'payadi. Biz avladı diyem. Yana bir de kurs atı biri. Ben şunu otası şivet iken onası Ukrayn. Semental. Uzur. Tukol. Gibrid. Şem çıraylı iken. Qarogamizda
Kanalimizga yangi mehmon bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Videoni podlitsaga bosib qo'yamiz. Hurmatli tomoshabinlar, tanish bilishlar bo'lsa videoni yuboramiz, ulashib qo'yamiz. Hurmatli obunachilar, mana videomiz yakunlanibdi. Video yoqqan bo'lsa like bosib qo'yamiz. Yana bir ko'rsatib beray. Mashinangizni ko'rsatamizmi bo'lsa? Ha, shu Gentra sotilar ekan. Ha? Nechinchi yilda mashina? 2023. 23-yildami? Qanchaga bermadim deyapsiz hozir? 181 ga bermadim. Shu bugunniki mol. Bugun 2023. Ha, bugun qarshini mashina bozoriga 181 million so'mga bermagan ekanlar. 2023 yilda Gentrasi. Ha. Mashina qidirayotgan bo'lsalar, oralaringizda tanish bilishlar bo'lsa, mana aytasizlar. Qarasi bo'lsa ham bor. Qarasi ham bormi? Ikkita ham. Qarasi ham bor. Oqi ham bor. Kelsa kelishdi biraz. Adresi ham bor. Adresi bor ekan. Tushunarli. Kelishtirib beringlar, nasib bo'lsa. Chiroyli narxga qilib beringlar, Sarvar akamiz. Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumani Chorshanbida, Chorshanbining sentrida. Shu yerdagi nomer telefoni. Yaxshi, mana shu hovliga shuncha mol qilgan bo'lsangiz, siz qara zo'r ekan. Mana bu birida kamaydi hali. Kamayganmi hali? Kamaygan. Ha, barakasini bilsin. Kimlar obunachilar? Mol deysizlarmi, mashina deysizlarmi, gentrdan bo'lmasdan. Ko'ramiz nasib inshaalloh. Qarasi deysizlarmi, oqil